Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Ko'rsatuvimizning bugungi soni bevosita O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda tashkil etilgan. Ko'rsatuvimizning asosiy mavzusi farmatsevtika sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar, ularning amaliy natijalari, belgilangan rejalar va albatta bu sohada bo'lgan muammolar va ularning yechimiga bag'ishlanadi. Vaqt g'animat, hurmatli deputatimiz, boshlab bersangiz suhbatimizni, marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat avvalo so'z berganingiz uchun. Bugungi mavzu haqiqatan xalqimiz hayotidagi dolzarb muhim masalaga bag'ishlangan, shu masalani muhokamasiga bag'ishlangan. Bugun ko'rinib turibdiki, bu davlatimizda qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarni 50 ga yaqin farmon, qarorlarni qabul qilinishi sohaga qanchalik munosabat o'zgarish bo'lganligidan dalolat beradi. Bu sohani farmatsevtika sohasi albatta bugungi kunda yangi pog'onaga ko'tarildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu sohaga bag'ishlangan yig'ilishlarimizda ham Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bo'lib o'tgan va kuni kechagi bo'lib o'tgan yig'ilishimizda Sog'liqni saqlash vaziriga sohada bo'layotgan masalalarga bag'ishlangan ishlarni tahlili bo'yicha parlament so'rovi yuborildi. Parlament so'rovi bu keyingi yillarda 2020-2024 yillarda sohani rivojlantirish uchun, tarmoqni rivojlantirish uchun konsepsiya qabul qilinganligi va konsepsiya doirasida qanday ishlar amalga oshirildi. Farmatsevtika sohasi bugungi kunda mana farmatsevtika klasterlari hududlarda qonunchilik palatasi deputatlari uchrashuvlarga borganda ham shu masalaga alohida e'tibor qaratamiz. Farmatsevtika erkin iqtisodiy zonalarni tashkil etilishi. Bugungi kunda farmatsevt zonalarni nima masalalar qiynayapti, ularni oldida nima vazifa qo'yildiki, nima vazifalarga erishish kerak masalasi bo'yicha hududlarda, joylarda o'rganishlar o'tkazdik va qonunchilik palatasida Sog'liqni saqlash vaziriga parlament so'rovi yuborildi. Qolaversa bu sohani rivojlantirish uchun hurmatli prezidentimizning 28 noyabrdagi video selektor tarzida bo'lib o'tgan yig'ilishlarda alohida e'tibor qaratildi. Farmatsevt sohasini rivojlantirish, O'zbekiston bozorini ulushini oshirish, 10%, 20%dan 40%ga chiqarish bu sohaga qaratilayotgan e'tiborni yana bir pog'ona yuqoriga ko'tarilganidan dalolat beradi. Shu o'rinda yaratib berilgan sharoitlar bilan birgalikda joylarda o'rganishlarda ham biz ko'ryapmizki, hali qiladigan ishlarimiz ham ko'pligi, muammolar ham borligidan dalolat beradi. Mana birgina misol bilan aytish mumkin. Xorijdan import qilinadigan dori vositalari, onkologiya, ginekologiya, stomatologiya va hokazo shunga o'xshash yo'nalishlardagi dori vositalarini to'liq xorijdan import qilinishi va bizda shu sohani rivojlantirish uchun imkoniyat bo'lsa-da to'liq foydalanilmasligi haqiqatan prezidentimiz tomonidan alohida e'tiroz ta'kidlandi. O'zbekiston bozorini ulushini hali ko'tarsa bo'lsa-da bugungi kundagi o'rni yetarli darajaga chiqmaganligi, qolaversa hududlardagi imkoniyatlar, farmatsevt klasterlar, mana 16 ta klaster tashkil etilishi va ularni bugungi kundagi faoliyati masalasi alohida kun tartibiga chiqarildi. Mana bugun biz ko'ryapmiz, tashkil qilingan mana bugungi uchrashuvda ham bu sohaga qaratilgan e'tiborni yana bir yorqin namunasi dalil desak mubolag'a bo'lmaydi. Baxtiyorjon, shu video selektorda davlatimiz rahbari bir raqam keltirdilar. 1.6 milliard dollarlik dori iste'mol qilinar ekan, lekin shuni atigi 18%igina O'zbekistonda ishlab chiqarilar ekan. Bu hali judayam katta ishlar oldimizda turganligi tanqidiy tahlil qilib ko'rsatib o'tildi. Qudus aka, juda bir asosiy negizini aytdingizki, mana 1.6 milliard dollar bu bizni yillik O'zbekistonni aholisi, butun O'zbekiston iste'mol qiladigan dorini hajmi va buni atigi 18%i bu mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan qoplanyapti. Aynan bugungi ko'rsatuvi biz O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tashabbus qilganligini maqsadi ham, boisi ham, mohiyati ham shundaki, bu birinchi tomondan juda katta bu tanqidiy ko'rsatkich. Lekin yana bir jihatdan tadbirkorlar nuqtai nazardan, ishlab chiqarishni kengaytirish nuqtai nazardan bu juda katta imkoniyat. Ya'ni 1.3 milliard dollarlik bozor hali bizning investorlarimiz uchun o'zlashtirilmagan.
Mana hozir 1.6 milliardni 1 milliard 600 million dollar bo'lgan iste'molni agar 18% ni ayirib tashlab turib 82% ni hisoblaydigan bo'lsak, 1 milliard 312 million dollar bu bozor bor. Ya'ni O'zbekistonda xuddi shu yo'nalishda agar investitsiya loyihasini amalga oshiradigan bo'lsa, u mahalliy tadbirkor bo'ladi, mahalliy ishlab chiqaruvchi bo'ladimi, xorijiy investor bo'ladimi, bu yo'nalishda juda ham katta imkoniyat borligini ko'rsatayotgan bu ko'rsatkich hisoblanadi. Aynan bizning O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyani asosiy saylov oldi dasturimizdagi maqsad, vazifa ham shundan iboratki, u birinchidan mahalliylashtirish dasturlarini ro'yobga chiqarish, ya'ni O'zbekistonda biz ko'proq mahalliy mahsulotni ishlab chiqarishimiz kerak, import o'rnini bosadigan mahsulotni ishlab chiqarishimiz kerak. Buni orqasidan nima bo'ladi? Birinchi navbatda yuqorida to'g'ri ta'kidladingiz, ish o'rni yaratiladi. Bu natijasida o'sha chet elga chiqib ketayotgan boya ko'rsatuvdan oldin ham boshqa bir ko'rsatuvlarda ham ko'p ta'kidlaysizki, bizni import qilayotgan narsamiz biz xorijiy davlatlarning iqtisodiyotiga bizning investitsiyamiz degan masalani ko'p ta'kidlaysiz. O'sha nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, biz endi investitsiyani o'zimizga kiritishimiz uchun O'zbekistonda o'sha aynan o'zimizni dori vositalarini sotib olishda o'zimizni milliy ishlab chiqarishimizga o'sha mablag'imizni yo'naltirishimiz nima bizga berishini biz mantiqan o'ylashimiz kerak. Masalan, har bitta hududda, tumanda, shaharda bo'ladimi, viloyatda bo'ladimi, farmatsevtika korxonalari bor. Hozir bizning tomoshabinlarimiz ham bunga e'tibor qaratishi mumkin. O'sha farmatsevtika korxonalarida nech kishi ishlayapti? Ular maosh olyapti, oilasini boqyapti va hokazo. U byudjetga soliq to'layapti. Masalan, hokimliklar, mahalliy, tuman, shahar hokimliklari biladi, o'sha farmatsevtika korxonalarini o'sha ishlab chiqarishidagi katta nimalari, to'layotgan soliqlari bu mahalliy byudjetga ham juda katta ahamiyatli va shu bilan birgalikda yana bu tumandagi yoki shahardagi ijtimoiy muammolarni hal qilishda ham bu korxonalarni ko'paytirish bu muhim masaladan bittasi. Shuning uchun biz hozir farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi vakillarini, sog'liqni saqlash vakilligi agentlarini, endi chet eldan import qilinayotgan mana 1.3 milliard dollarlik import qilinayotgan dori vositalarimiz bor. Aynan buni tahlillari bo'yicha ma'lumotlarni biz jamoatchilikka yetkazishimiz uchun bu yo'nalishdagi muammolarni yanada ochiqroq muhokama qilib, buni yechimlari yuzasidan biz bugun bir xulosalarga kelishimiz uchun ham bugun biz taklif qildik shu vazirlik idorasi vakillarini. Bugun o'ylaymizki, tomoshabinlarimiz ham ko'proq ma'lumot oladi va bugun biz ham jamoatchilik vakili sifatida, siyosiy partiyaning vakili sifatida, deputat sifatida biz ham muammolarni qo'yishga ochiq maydon bo'ladi deb o'ylayman. Shunga agar Qudus aka ruxsat bersangiz, farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligiga biz savol bersamman, agar ruxsat bersangiz, mana 7 yil davomida oxirgi yangi islohotlar davrida farmatsevtika tarmog'iga ajratilayotgan e'tibor, qaratilayotgan e'tibor natijasi qanaqa bo'ldi? Ya'ni 7 yil oldin bizda farmatsevtikadagi holat qanaqa edi? Farmatsevtikani rivojlantirish sohasidagi holat qanaqa edi? Hozirgi holat qanday? Va bu yetarli ko'rsatkichga erishdikmi va oldindagi turgan vazifalar haqida keling to'g'ri qisqaroq bo'lish uchun 7 yillik erishgan ko'rsatkichlarimiz bo'yicha ma'lumotlarni bersangiz. Keyingi bizani yana o'zimizni savollarimiz ham bor, bu yo'nalish bo'yicha tahlillarimiz bor. Keyin bu qismga ham o'tiramiz. Marhamat. Haqiqatan farmatsevtika sanoati bugungi kunda dolzarb mavzuga aylanib turibdi, chunki sog'liqqa, sog'liqni, inson salomatligi haqida gap ketyapti bu yerda. O'zbekistonda farmatsevtik sanoati rivojlanmoqda. Buni bir misol bilan keltirib o'tmoqchiman. Esingizda bo'lsa, pandemiya davrida farmatsevtika sanoatimiz rivojlanganligini yoki bo'lmasa holatini ko'ra oldik. Boshqa sohalarga qaraganda, xo'p, birgalikda xuddi shu soha umuman to'xtagani yo'q, ishladi. Yangi turdagi dori vositalarini o'zlashtirish, vaksinalarni o'zlashtirish, qon suyultirish dorilarni o'zlashtirish ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Undan tashqari shu davrda, qiyin bo'lgan davrda ham eksportni ham boshqa mamlakatlarga chiqara oldik. Lekin 6 yil davomida sohada ancha-muncha ishlar amalga oshirildi. Ishlab chiqarishimiz hajmlari ham 3 barobarga oshdi. Ilgari 7 yil oldin 1.4 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lsa, oxirgi 22 yilda 4.1 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Korxonalarimizni soni ham 3 barobarga oshib, hozirgi kunda 224 ta korxonamiz mavjud. Ulardan
79-79'tası doğru vasıtan işlep çıkılıcı korxonalarımız. 110'ta tibbi buyumlar işlep çıkılıcı korxonalarımız. 35'te tibbi texnika işlep çıkılıcı korxonalarımız mevcut. Ondan taşqarı. 65'te doğru vasıtan mükemmel qazı okuluçı korxonalarımız var. 104'te biyologik faal koşumçaların işlep çıkılıcı korxonalarımız faaliyet yürütmekte. Bunların doğru vasıtan işlep çıkılıcı korxonalarını 40'tası GMP sertifikatıya ege boladı. Ege. 16'tası ise ISO 13485 standartını cari kılgın. Bu öz nöbeti de mahsulatlarının sıfatıya katta urgu karatıldı digen. Nege ki bu sertifikatıya ege bulgen mahsulat korxonalarga yılda kamida bir marotaba inspeksiya çıkıp onu şu sertifikatıya layık derecede işle yaptım yoğun tekşirip duradı. Eğer kandaydır nomuvafıklık sezilirken olsa elbette bu toxtatıladı. Hoş, bu sohanı yana da jadal rivojlantirish uchun qanaqa bir taklif bor, qanaqa muammolar bor. Endi Baxtiyorjon juda to'g'ri aytdi. 1 milliard pul dollar o'zimizda qolsa bu 100 minglab ish o'rinlari. 100 minglab ish o'rinlari. Balki millionlab. Buni hozir biz berib yuboryapmiz. Hali boshqa mamlakatning iqtisodiyotiga tiklayapti pul. O'zi shunaqa bo'ladi-da. To'g'rimi, noto'g'rimi? Shuning uchun masalan bir qanaqadir tashabbuslar bormi? Albatta tashabbuslar bor. Bu borada davlatimiz rahbari 28 noyabr kuni o'tkazgan yig'ilishlarida alohida e'tibor qaratdilar shu sohani rivojlantirishga bir qancha topshiriqlar berib o'tdilar. Shunda alohida hududlar, hokimliklar, shahar hokimliklariga topshiriq berdilarki, bu bo'yicha har bir viloyat huzurida alohida sanoatni rivojlantirish bo'yicha kengash tashkil etildi. Shu yig'ilishdan keyin hamma viloyatlarda shu hokimliklar yig'ilish o'tkazgan holatda shuni rivojlantirish bo'yicha takliflarini vrachlarni chaqirtirishdi, vrachlar bilan ana qilishdi, nima deydi, yig'ilish qilindi va farmatsevtik xodimlar ham keldi, ishlab chiquvchilar. Ularga bir-birini tanittirdi. O'zbekistonda ishlab chiquvchi korxonalarimiz borligini ko'rsatildi va har bir hududlarda mahsulotlarimizni yetkazib berish va tanishtirish bo'yicha ish olib borildi. Keyin yo imkoniyatlarimiz qanaqa, masalan, kelajakda bir aniq ravshan rejalar bordir menimcha. O'zbekistonga ishlab chiqarishni rivojlantirish uchun big farmalarni taklif qilish rejalashtirilgan. Shu big farma kompaniyalarni taklif qilgan holatda ularni texnologiyasini jalb qilgan holda O'zbekistonda ishlab chiqarishni rivojlantirish yo'li qo'yilmoqda. Big Pharma deganda xorijiy brendlarni jalb qilish masalasi, chunki hozir bizni millionlab O'zbekiston aholisi tomosha qilyapti-da, bu farmatsevtika sohasida qanaqa o'zgarish bo'ladi deb hozir bizdan kutib o'tiribdi ma'lumotlarni-da. Shu ma'noda buni birinchidan o'zimizga tushunarli tilda emas, soddaroq tilda buni umumiy o'sha kengroq yoritib berishimiz kerak. Qisqa so'z bilan Big Pharma korxonalarini biz O'zbekistonga jalb qilamiz degan bu so'zni o'zi yoki jumlani o'zi bu bizni tomoshabinlarimiz uchun, kuzatuvchilarimiz uchun, jamoatchilik uchun bu yetarli emas. Buni kengroq ochishimiz kerak. Qaysi masalan nufuzli bo'lgan brendlar O'zbekistonga kirib keladi? Shu bo'yicha agar chunki men qo'shimcha qilay, xorijdan olib kelinayotgan dori-darmonlar juda qimmat. Ularni har xil aptekalarda usulaga aloqasi bormi yo'qmi bilmadim, u har xil narxda sotilyapti. Ularni sifatini ham ko'ryapmiz, hech kim ba'zi hollarda kafolatlanmagan bo'lib qolyapti. Shuning uchun biz juda ham manfaatdormiz. O'zimiz ishlab chiqaraylik. O'zimiz uni keyin sifatini ham ta'minlaymiz. To'g'rimi, Baxtiyorjon? Juda to'g'ri. Rahmat. Marhamat. 1800 dan ortiq dori vositalari kelar ekan xorijdan import qilinar ekan. Shuni yarmidan ko'pini o'zimizda ishlab chiqarish mumkin ekan, bu imkoniyatimiz ham bor ekan. Agentlikni tashkil qilinishi ham maqsad aslida shu edi. Mana shu sohani rivojlantirish, imkoniyat berish, imtiyoz berish, investorlarni jalb qilish, bu bo'yicha mana investitsiya bo'yicha qonunga o'zgartirish kiritilgani bu haqiqatan ochiq maydon. Marhamat. Marhamat. Prezidentimizning 55 sonli farmonlari 22 yil yanvar oyida chiqqan. Mana shu 55 sonli farmon aynan mahalliy farmatsevtikani qo'llab-quvvatlashga qaratilgan desa to'g'ri bo'ladi. Sababi hozir o'sha 55 farmonning ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekistonda talab yuqori bo'lgan, eng ko'p 50 turdagi talab yuqori bo'lgan dori vositalarini, ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan, lekin talab yuqori bo'lgan dori vositalarini O'zbekiston hududida kim ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa,
biz bu korxonalarga son saqlash vazirligi 10 yilgacha kafolatlangan xarid shartnomalarini berishga biz tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bu ham o'sha O'zbekistondagi ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashga aynan muddao bo'lib hisoblanadi. Endi bitta narsa, mana 1.5 milliard dollarga O'zbekistonda dori vositalari iste'mol qilinar ekan. Son saqlash vazirligiga davlat dasturlari asosida dori-darmonga pul ajratiladi. 19-yil bilan 23-yilni solishtiradigan bo'lsak, davlat dasturlari asosida ajratilayotgan mablag' 43% o'sdi. Ya'ni 19-yilda 800 milliard atrofida dori vositalariga pul ajratilgan bo'lsa, 23-yilga kelib 1.5 trillion so'm davlat dasturlari asosida pul ajratilyapti. Bu markazlashgan xaridlar uchun, ya'ni bu davolash qiyin bo'lgan kasalliklarda boya aytib o'tdilaringiz, o'sha O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan onkologiya, gematologiya, transplantologiya kabi sohalarda o'sha. Bu soha, bu dori vositalariga ajratilgan pullarni, demak, yildan yilga davlatimiz doriga katta mablag' ajratib boryapti. Mana shu dasturlar asosida bizda vazirlikda hozir ehtiyoj shakllantirildi. Ya'ni bir yilda 24-yilda son saqlash vazirligida bu dori vositalariga qancha talab bor? Ehtiyoj shakllantirdi, mahalliylarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha biz dekabrning oxiri, yanvarning boshida bu o'zimizning ehtiyojimizni ommaga e'lon qilamiz. Ya'ni o'zimizni elektron saytlarimizda e'lon qilamizki, mahalliy korxonalar tayyor bo'lsin. Bu dori vositalariga bizning tenderlarimizga qatnashishga o'zini hozirligini ko'rishi maqsadida. Ikkinchidan, mahallilarga qanday imkoniyatlar yaratilgan? Xaridlarda qatnashishga. Prezidentimizning 2018-yilda 34-89 qarorlarida davlat tenderlariga qatnashish jarayonida mahalliy ishlab chiqaruvchilarga 20% preferensiya berilgan. Ya'ni xorijiy doridan taklif kelib tushdi mahalliydan. Agar 20%gacha ularda imkoniyat bor, ya'ni 20%gacha narxi yuqori bo'lgan taqdirda ham tenderda ularda yutish imkoniyatini paydo qilib berganmiz. Qolaversa, 23-yilda davlat xaridlarida Son saqlash vazirligi dori vositalariga talab qo'ydi. Biz xorijiy dori vositalariga, ya'ni import dori vositalariga talabni kuchaytirdik. Davlat xaridlariga qatnashmoqchi bo'lgan xorijiy dorilar, xorijiy dorilarga talab shundan iboratki, xorijiy dorilarda Amerika sertifikati bo'lishi kerak, FDA deymiz. Amerika sertifikatini talab qildik yoki Yevrosoyuz, o'sha Yevropa davlatlarida ro'yxatdan o'tgan dorilargina qatnashishi mumkin. Bu ham mahalliy korxonalarga imkoniyat yaratib beradi. Sababi Yevropada va Amerikada ro'yxatdan o'tmagan dori vositalari bizning tenderga qatnasha olmaydi. Bu ham mahalliy. A mahalliylarga qanday talab qo'ydik? Mahalliylarga O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilgan bo'lishi kerak va yaxshi ishlab chiqarish amaliyoti GMP sertifikati bo'lishi kerak degan talabni qo'ydik. Mana shu imkoniyatlarni biz mahalliy korxonalarga yaratib berdik. Endi bizni tahlil qilganimizda mahalliy ikkita bizda xaridimiz bor. Markazlashgan holda Son saqlash vazirligi dori vositalarini xarid qiladi. Qolaversa bizning hududlarimiz, viloyatlarimiz mahalliy byudjetdan ajratiladigan mablag'lar hisobiga o'zlari ham dori vositalarini sotib oladi. O'sha sotib olish jarayonida mahalliy byudjetdan ajratiladigan olinayotgan dorilar bular asosan birlamchi tizimda ishlatiladigan dori vositalari, ambulator sharoitda ishlatiladigan dori vositalari. Bizlar hududlar kesimida tahlil qilganimizda 60% mahalliy korxonalardan olgan. 23-yil va 22-yil xarid qilganda. Chunki meni taklifim shundan iborat, mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalarga O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan dori vositalar, bu onkologiya, gematologiya, transplantologiya kabi sohada ishlatiladigan, ishlab chiqarishi murakkab bo'lgan dori vositalarni O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ysa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Demak, imkoniyatlar bor. Mana hozir biz import haqida gapiryapmiz. Endi bu bo'yicha ma'lumot baribir bojxona qo'mitasida bor. Shunga agar bojxona qo'mitasidan ma'lumotlarni eshitsa yaxshi bo'lardi, chunki bizga yilma-yil qancha dori vositalari kirib kelyapti, turi qanaqa, nechta import qiluvchi bor. Bu yo'nalishda ham juda savollar ko'pda. Agar yaxshi bo'lardi shu yo'nalishda. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Sizga yuqorida haqiqatdan bir muhim bir masalani ko'tarib o'tdingiz. Juda ham ko'p bizni importimiz bu kundanga oshib ketayotganligi, ya'ni aynan dori vositalarini sohada kimidir boshqa davlatlarni cho'ntagini shirayotganligimiz bu haqiqatdan biz uchun bir
katta muammoli holat deb qarasak bo'ladi. Mana joriy yilda xususan birgina raqamlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Joriy yil yanvar, noyabr oylarida 1249 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan jami 64 ta davlatdan 1 milliard 444 million AQSh dollariga teng bo'lgan dori vositalari va tibbiyot buyumlari importga olib kirilgan. Bu jumladan faqatgina bir dori vositalari bilan to'xtalib o'tadigan bo'lsam, 1 milliard 216 million AQSh dollariga teng bo'lgan dori vositalarini o'zi bizga mamlakatimizga import qilingan. Shu nuqtai nazardan agar tibbiyot buyumlarini oladigan bo'lsa 227 million dollarlik tovarlar olib kelingan. Bu asosan Hindiston, Rossiya, Litva, Xitoy, Gruziya, Slovakiya, Turkiya, Shvetsiya, Germaniya kabi davlatlardan importga olib kelingan. Endi biz yuqoridagi qulayliklardan kelib chiqib turib aytib o'tmoqchiman. Nafaqat bu importni kamaytirish uchun bojxona yoki boshqa mutasaddi tashkilotlar, buncha hammamiz birgalikda ishlashimiz kerak deb o'ylayman. Jumladan birgina mana hozir Oynay Jahon orqasida bizni kuzatib turibdi. Farmatsevtika sohasiga qiziqish bildirgan investorlar ham bor, uni orasida ishlab chiqaruvchilarimiz ham bor. Men bir shu sohani rivojlantirish bo'yicha bir alohida bir islohotni tushuntirib o'tmoqchi edim. Mana birgina prezidentimizni o'tgan yilning 18 avgustida tadbirkorlik subyektlari bilan uchrashuvlarida shunday bir nimaga to'xtalib o'tdilarki, bojxona hududida qayta ishlash degan rejimimiz bor. Bu juda ham ilgari juda ham qiyin bir tizim edi, bugungi kun juda ham soddalashtirdi. Aytib o'tmoqchimanki, birgina bir dori vositasida misolda aytadigan bo'lsak, birgina flakonni ustiga yorliq yopishtirish ham qayta ishlash mahsuloti sifatida olinyapti. Demak, biz bu sohada mana aytib o'tilyapti, xalqaro xorijiy brendlar, brend tashkilotlarining joriy qilinishi. Bularni biz to'liq anaqa ishlab chiqarishni jalb qila olmaymiz mumkin, lekin ularni qayta ishlash jarayonlariga jalb qilishimiz mumkin. Dastlabki bosqichda albatta. Aytaylik, birgina ana masalan Fransiyani Sanofi korxonasini biz qayta ishlash rejimiga joriy qiladigan bo'lsak, u yerda hech qanaqa to'lovlar amalga oshirilmaydi. Bu rejimning qulay tomoni shundaki, to'lovlar amalga oshirilmaydi. Keladi, o'sha bojxona hududida joylashadi, qaysidir korxona hududida tovarni qayta ishlaydi, olib kelgan sirdyo yoki olib kelgan mahsulotga hech qanday to'lovlar, iqtisodiy, siyosiy choralar qo'llanilmaydi. Biz mana shu orqali birinchi navbatda aytaylik, ichki hududdagi dori vositalarini, yuqorida aytayapmiz, qimmat dori vositalarini narxini tushirishga, ketadigan xarajatlarni kamaytirishga birinchi navbat, ikkinchidan eksport hajmini oshirishga erishamiz. Bu juda ham qulay mexanizm. Aytaylik, eksport olib kelib, ichki hududda to'lab o'tirmaydi. Joyida ishlaydi, keyin eksportga yo'naltiradi. Biz Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida yagona, aytaylik, biz Janubiy Osiyoni ola olmasligimiz mumkin, lekin Markaziy Osiyoni dastlabki o'sha Sanofi yoki yuqorida aytilgan katta brend tashkilotlar tomonidan g'arb davlatlarini farmatsevtika sohasida yetakchi bo'lgan tajribalarni jalb qilarmiz. Bu narsani men o'ylaymanki, tegishli o'sha farmatsevtika sanoati rivojlanish agentligi tomonidan buni joriy qilish bo'yicha investorlar bilan maslahatlashib, ularni bu yerga ishlab chiqarishga emas, qayta ishlash jarayonlariga jalb qilishimiz kerak deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, shunda biz o'zimiz ko'zlagan maqsadlarga erishgan bo'lardik. Bu masalada Qudus aka, hozir bojxona hududida qayta ishlash masalasi bu yaratilgan imkoniyat. Yaratilgan imkoniyat, mavjud imkoniyat. Bu tadbirkorlarimizga va xorijiy brendlarni O'zbekistonda o'zini mahsulotlarini ishlab chiqarishga yoki qayta ishlashga O'zbekiston orqali eksport qilishga bu juda ham katta asos yaratadigan bu tizim bo'ldi. Buni bir necha bor ko'rsatuvda sizni ko'rsatuvingizda muhokama qildik. Endi buni aynan farmatsevtika sohasida muhimligi shundaki, bu farmatsevtika sohasida ham ishlab chiqarish jarayonlari bir necha bosqich edi. Masalan, birinchi uni xomashyosini tayyorlash bo'ladi, keyin uni qadoqlash bo'ladi, keyin unga mana yorliq yopishtirish bo'ladi. Yoki hamma jarayonlarni qamrab olishi mumkin. Shuning uchun biz bugun ko'rsatuvimizga tadbirkorlarimizga ham taklif qilganmiz. Endi bitta masala borki, bu yo'nalishda farmatsevtika sohasida bu savol bermoqchiman soha vakillariga. Aniq dori turlarini o'zlashtirish bo'yicha hozir mana 50 turdagi dori bo'yicha Otabek aka aytdilar, agar buni O'zbekistondagi ishlab chiqariladigan bo'lsa, agar 10 yillik kafolatli xaritni ta'minlayapti. Chunki u birinchidan biz ishlab chiqaruvchilar bilan ko'p muloqot qilgan paytimizda ularning eng katta muammosi nimadaki? Birinchi o'rindagi muammosi bu mahsulotni qayerga sotaman? Mani sotib oladigan xaridorim aniqmi yoki buni men ertaga sota olmay qiynalamanmi?
bu narxi tushib ketishiga, oshib ketishiga va boshqa-boshqa va hokazo omillarga bog'liqda. Shu yo'nalishda agar farmatsevtikani rivojlantirish tarmog'ida agar buni aniq dori turlari bo'yicha bir strategiya bo'lsa, bir kelgusida rejalashtirilgan nima ko'rsatkichlar bo'ladigan bo'lsa, shular bo'yicha ma'lumot bersangiz. Marhamat. Men gapirsam, agar bu sog'liqni saqlash sohasida davlat xaritlari bizani oldimizga qo'yilgan maqsad nimadan? Bemorlarni dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlashni muassasaning ichki dorixonasi orqali amalga oshirishni biz yo'lga qo'yamiz. Birinchi bosqichi bajarildi, bu respublika miqyosidagi shifoxonalar hozirgi kunda bemorlarga dori vositalarini ichki dorixona orqali ta'minlasin, ko'chaga retsept chiqarmasin. Masalan, 1.5 trillionni hozirgi kunda davlat xaritlari, davlatning talabi, bizning muassasaning talabi 300 million dollarini bizning qismimizga to'g'ri kelyapti, to'g'rimi? Bu yildan yilga oshib boraveradi. Shu jumladan, shuning uchun mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalar barcha son saqlash vazirligi tasarrufidagi tenderlarga aktiv ishtirok etish kerak. O'sha elektron magazinlarimizda markazlashgan xaritning tenderlarida aktiv ishtirok etishlarini so'rab qolamiz. Endi masalan, ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish import qilishdan qiyinroqda endi, to'g'rimi noto'g'rimi? Shuning uchun vazirlik ham bu yerda tadbirkorlarni juda qo'llab-quvvatlash kerak, jalb qilish kerak, to'g'rimi? Chunki u tayyor dorini davlat tupuliga import qilish bilan ish to'xtab qolmasligi kerak-da, u yerda qanaqadir shaffoflik bo'lishi kerak, talab qat'iy bo'lishi kerak. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi bilan juda o'ta jiddiy hamkorlikni yo'lga qo'yish kerak. Manaman degan rivojlangan katta o'sha farmatsevtikasi rivojlangan davlatlar ham o'zini 100%gacha dori bilan ta'minlay olmaydi. 50%dan yuqori o'zini ta'minlaydigan davlat farmatsevtika sohasida rivojlangan davlat hisoblanadi. Bu o'zini har davlat o'zini bunaqa 80-90% dori bilan ta'minlashi juda katta mas'uliyat bo'lib hisoblanadi. Yo'q, bizda shu qanaqa imkoniyat bor? Masalan, 50%ga ta'minlay olamizmi? Shifobax o'simliklar hammasi o'zimizda, imkoniyat bor. Olimlarimiz ham menimcha yetarli. Masalan, bormi istiqboldagi reja, masalan 40, 50, 60 strategiyada Qudus aka bu 70%ga aniq ko'rsatilgan. Bu 2030-yilgacha bu tegishli ijro organlariga vazirlik bo'ladimi yoki agentlik bo'ladimi, ularga aniq qo'yilgan vazifa bor 70%lik. Xo'p, tushundim. Shu 70%lik vazifani 70% ichki iste'moldan qoplash masalasini hozir har yilma-yillik, mana masalan 2030-yilgacha 2024-yilda qancha qilamiz, 2025da qancha qilamiz, 2029da qancha qilamiz, 30da biz 70ga chiqishimiz uchun nima ish qilishimiz kerak? Bu bo'yicha biz o'sha partiyamiz ham, fraksiyamiz ham bu yo'nalish bo'yicha baribir so'rovlarni to'xtatmaydi. Aynan shu nuqtai nazardan men savol berayotgan edimki, dorilarni bu 70%ga yetish uchun dori assortimentini, dori turlarini o'zlashtirish masalasi eng muhim. Masalan, hozirgi kunda yuqorida g'ayrat aka aytdilar, 6800dan oshiq dori bizni sotirlar ekan bizani dorixonalarimizda, lekin shuni qanchasini o'zimizda o'zlashtiriladi. Hozirgi birinchi istiqbolda, 1 yillik istiqbolda nechtasi? Keyingi 5 yillikda qanchasi, 2030-yilgacha nechta dori vositalari O'zbekistonda ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi? Shu savolga javob berish men so'rardim mutaxassislardan agar. Aynan shu savolga endi reklamadan keyin javob olishga harakat qilamiz. Marhamat. Biz jonli efirga qaytdik. Savolingiz aniq va ravshan. Unga iloji bo'lsa javob olsak endi. Marhamat. Qon tarkibidan ishlab chiqariladigan dori vositalar bor. Bu albumin, immunoglobulin kabi o'sha sohada reanimatsiyada ko'proq ishlatiladigan dori vositalar. Nafaqat O'zbekistonda, balki umuman O'rta Osiyoda buni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmagan. Prezidentimiz 55-inchi farmonlari bilan qon tarkibidan ishlab chiqarilayotgan dori vositalarini xususiylarga yo'l ochib berildi. Mana hozir 2ta 3ta o'sha katta-katta tadbirkorlar O'zbekistonda qon preparatlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi. Bu ham o'sha mahalliylashtirishni ancha-munchaga kengaytiradi degan umiddaman. Ya'ni o'sha doriga talab bor. Albumin bilasizlar, juda qimmat turadi, narxi o'sha 3 million, 4 million narxda biz chet eldan sotib olamiz. Buni O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish narxini tushishiga, qolaversa eksportni rivojlanishiga ham
keng yo'l ochib beradi. O'rta Osiyo davlatlariga ham bu dorilar vositalarini O'zbekistonda ishlab chiqarib, atrofimizdagi davlatlarga sotish imkoniyatini paydo qiladi. Endi qolgan dori o'sha nomma-nom yo'nalishlari bo'yicha ishlab chiqarish rejalari bo'yicha ham ma'lumot berishsa yaxshi bo'lardi. Marhamat. Endi bu ko'rsatuv hurmatli ekspertlar O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan juda katta mas'uliyatni bo'yniga olib tashkil etilgan. Shuning uchun bularga savolga urilish kerak. Shuning uchun Baxtiyorjondan men o'zim iltimos qildim, yordam berib turing deb. Marhamat. Bugungi kunga kelib, 11 oy mobaynida 3200 umumiy miqdorda 3922 taga yaqin dori vosita, tibbiy buyum va tibbiy texnika vositalari tibbiyot amaliyotida foydalanish uchun davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Hozirgi kunda shu ushbu 3922 tadan 3269 tasi dori vositasi, 600 taga yaqin tibbiy buyum, qolgani tibbiy texnika sifatida tibbiyot faoliyatida ishlatilmoqda. Yildan yilga ushbu, ya'ni import qilinayotgan mahsulotlarni o'zlashtirish, mahalliylashtirish dasturi orqali o'sha bundan sani o'zlashtirilmoqda va bozordagi ulushi miqdori ko'paytirilib bormoqda. Hammaga ma'lumki, mahalliy ishlab chiqaruvchining dori vositalari ko'pchincha bizdagi generik dori vositalari, ya'ni tarkibi bir xil bo'lgan va xorijinikidan ancha arzon bo'lgan. Ayrim bir xil dori vositalarimiz bor, mahalliyni ishlab chiqaruvchining dori vositasi importnikidan 3-5 barobar arzon. Shuni hisobiga ham ancha muncha importni уже zamishiniyasini hisobiga kamaytirib borilmoqda. Biz bunga o'zimizni investitsiya loyihalarimiz orqali erishilmoqda, ya'ni 2030-yilgacha bo'lgan, ya'ni dasturimizdagi amalga oshiriladigan investitsion dasturlari orqali yangi o'zlashtirilgan molekulalarni, yangi o'zlashtirilgan dori vositalari orqali ushbu, ya'ni miqdor jihatdan davlat mahalliy bozordagi ulushimizni 70%gacha yetkazish mo'jali amalga oshirish oldimizga maqsad qilib qo'ygan. Deganda buni tanaffus payti salgina tortishib qoldik. Nima nazarda tutilyapti? 70% deganda bu aslida mahsulotlarning ko'rinishi, soni jihatdan nazarda tutilyapti. Etilik 1 milliard qadoq O'zbekistonda istiqbol qilinadigan bo'lsa, shuni 700 million qadoqni O'zbekiston ishlab chiqarish kerak degan maqsad qo'yilyapti. Bu summa jihatdan hali yetilgani 18% deyildimi? Buni esa 30-yilga borib kamida 40%ini biz mahallalashtirgan bo'lgan bo'lishimiz kerak. 70% bu qadoq ko'rinishidagi ko'rsatkich hisoblanadi. O'sha qadoqlangandan keyin baribir shuni biz o'zlashtirgan bo'lsa kerak-da. Yo'q, bu aynan Qudus aka, hozir mana tomoshabinlarimizni ham to'g'ri aytdilar, Ilhom aka. Hozir bu dorini turlari bo'yicha va dorini hajmi bo'yicha u iste'mol masalasida 70% biz egallashimiz kerak. To'g'ri, endi u tabiiy, mana hozir yuqorida Otabek ham aytdilar, bu masalan o'sha qon tarkibli dorilar dedizmi, o'shalar u narxi qimmat masalan. U xorijdan biz import qiladigan dorimiz, u qimmat narxli bo'lgandan keyin uni yuqori texnologik mahsulot bo'lgan, uni ishlab chiqarishi alohida xususiyatlari bor. Endi u tabiiy, lekin biz o'sha aynan 70% ko'rsatkichga erishishimiz uchun birinchi o'rinda biz ishlab chiqaruvchilarga biz imkoniyat yaratib berishimiz kerak. Endi ishlab chiqaruvchilarga imkoniyat yaratishda mana 5ta farmatsevtika zonalari tashkil qilinmoqda aka. Shu kungacha. Lekin bu farmatsevtika zonalaridagi ahvol yoki holat hozirgi kunda tadbirkorlar uchun, ishlab chiqaruvchi investorlar uchun yaratilgan sharoitlar qanaqa darajada degan savol ham kun tartibida. Shunga mutaxassislarimiz javob bersa yaxshi bo'lardi. Chunki farmatsevtika bizi farmatsevtika zonalari masalasi bo'yicha, chunki farmatsevtika zonalaridagi ishlayotgan tadbirkorlar ham muammolari borda. Bu muammolari yo'q, bu farm zona tashkil qilindi bo'ldi, muammo yo'qoldi degan narsa yo'q. U farmatsevtika zonasida o'ziga yarasha muhandislik infratuzilmasi bilan bog'liq bo'lgan muammosi bor, logistika bilan bog'liq bo'lgan va boshqa muammolari bor. Shu masalalar bo'yicha ham bizga axborot beringlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli ishtirokchilar, ma'lumot sifatida aytib o'tib ketardim. Zonalarga to'xtalishdan oldin boyaga O'zbekiston aholisini dori vositalari bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar qisqacha o'tgan 6 yil davomida O'zbekiston Respublikasi hududida umumiy qiymati 525 million dollardan ortiq 177 ta investitsiya loyihalari amalga oshirildi. Yo'q, bemalol. Va buning natijasida 7 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Shu bilan birga hozirgi mana aytilganidek mahalliylashtirish ko'rsatkichlari, aholini mahalliy dori vositalari bilan ta'minlash ko'rsatkichlari bugungi kungacha yetkazildi. Endi zonalar bo'yicha qayta to'xtaladigan bo'lsak, ushbu tashkil etilgan 5 ta farmatsevtika erkin iqtisod zonalari hududlarida
o'tgan davr mobaynida umumiy qiymati 73 million dollarga qarab 73 million dollar bo'lgan 22 ta loyiha amalga oshirildi. Va bu loyihalar bugungi kunda shu loyihalar doirasida yangi turdagi dorivositalarni o'zlashtirishga erishildi. Va bu bilan to'xtab qolinmayapti. Yana Provard kelajakda umumiy qiymati 140 million dollardan ortiq 23 ta yana loyihalarimiz amalga oshirilyapti. Shu bilan birga ta'kidlab o'tilganidek muammolar ham yo'q emas. Jumladan Bo'soliq farm erkak soz zonasi hududida suv bilan bog'liq muammolar mavjud edi. Avtomobil yo'llari bilan bog'liq muammolar mavjud edi. Shuningdek, Zomin farm erkak soz zonasi hududida ham avtomobil yo'llari va gaz ta'minoti bilan bog'liq infrastrukturada to'liq amalga oshirish bilan bog'liq muammolar mavjud edi. Muhtaram prezidentimizning 28-noyabrdagi o'tkazgan majlislar davomida bergan topshiriqlaridan keyin ishchi guruhlar hududlarga chiqqan paytda zonalarni ham izchil o'rganildi va joyida muammolar yana bir bor ko'tarilib, amaliy tartibda yordam berildi. Uning natijasida bugungi kunda o'sha mavjud infrastruktura muammolariga ham yechim topilyapti. Ham o'zi bir qancha muammolar hal qilindi ham. Umuman mana shu farmatsevtika korxonalarini xom ashyolar bilan ta'minlash qay darajada ularni sizlar Baxtiyorjon ularni qo'llab-quvvatlash kerak, chunki bu juda katta biznes. Tayyor davlat puliga olib kelish osonroq, to'g'rimi? Lekin bu o'sha korxonalarimizni har tomondan qo'llab-quvvatlash, umuman O'zbekistondagi mavjud o'sha dorivor o'simliklar o'sha quvvatlarni to'la ta'minlashga yetadimi? Bu borada chuqur bir o'rganish ishlari olib borilganmi? Hali keyin tadbirkorimizga ham so'z beramiz. Sizlarda ham menimcha savollar paydo bo'ldi. Bular endi hammasini muhayyo qilib beramiz deyapti-yu. Menimcha siz hali bundan to'la xabardor emassiz shekilli. Marhamat. Xomashyolar bo'yicha ma'lumot berib o'tsam, dunyoning rivojlangan farmatsevtika tarmoq rivojlangan yetuk katta davlatlari ham asosiy xomashyoni Xitoy va Hindiston davlatlaridan olishadi. Chunki u xomashyoni o'zining tarkibi shundaki zararlilik, atrof muhitga zararlilik darajasi yuqori va u o'zi rentabelligini saqlash uchun juda katta hajmda ishlab chiqarish kerak. O'shaning uchun kerak bo'lsa, Yevropa rivojlangan davlatlari ham asosiy xomashyolarni Xitoy va Hindiston davlatlaridan olishadi. Biz o'zimizda hozirgi kunda ta'kidlab o'tganingizdek, dori o'simliklar, O'zbekiston Respublikasi hududlari dori o'simliklarini yetishtirish bo'yicha juda salohiyat katta. Ana. O'sha nima prezidentimizning 28 noyabrdagi nimalarda ham majlislarda ham shu ta'kidlab o'tildiki, o'sha yerda ham qayd etib o'tildi. Dori o'simliklarni yetishtirish bo'yicha ularni qayta ishlash bo'yicha klasterlarni tashkil qilishga ham urg'u berilyapti. U hozir u ham jarayonda o'sha viloyat hokimliklari bilan birga ishlanyapti bu bo'yicha. Shuningdek, boshqa xomashyo turlarini ham tahlil qilgan holda uni O'zbekiston Respublikasi hududlarida mahalliylashtirish bo'yicha uni imkoniyatlar o'rganib chiqilmoqda. Shu o'rinda yana bir ruxsat bersangiz aytib o'tardim. Marhamat, marhamat. Bizani O'zbekistonda nafaqat hamkasbim aytib o'tganlaridek generik, ya'ni sodda tarkibli eski avlod dori vositasini ishlab chiqarish emas, balki o'sha big farmalarni Yevropani va boshqa farmatsevtikalar tarmog'i kuchli rivojlangan davlatlarni ham farmatsevtika kompaniyani o'zimizga jalb qilish bo'yicha juda qattiq ishlar o'tkazilyapti, amalga oshirilyapti. Mana o'sha mashhur brend hamma taniydiganlar kelib, xalq tili bilan aytganda hamkorlikda biza bilan ishlaydi, lekin brendi ularniki qoladi, nomi. Xuddi shunday. To'g'rimi? Da. Shunday, bu bir qancha usul bilan amalga oshirilyapti. Birinchisi, albatta shu to'liq zavodni qurish, farmatsiya zavodni qurish. Ikkinchisi, o'sha xorijiy farmatsiya kompaniya yengillik yaratish maqsadida shartnoma asosida ishlab chiqarish yo'liga qo'yish. Ya'ni xorij kompaniyasi o'zimizda noldan zavod qurish shart emas. Mavjud bizani GMP sertifikat ega bo'lgan zamonaviy zavodimizda o'zining mahsulotlarini shartnoma asosida ishlab chiqarish yo'liga qo'yadi. Bu mahsulot narxi o'sha brend, o'sha sifat saqlangan holda arzon narxda va ham aholimizni hamyonbop mahsulotlar ishlab chiqarish yo'liga qo'yiladi. Ikkinchisi, o'sha xorijni farmatsevtika kompaniyalarini texnologiyalarini O'zbekistondagi mavjud farmatsevtika korxonalarga transfer qilish orqali. Texnologiya transfer yo'li bilan. Ya'ni xuddi o'sha texnologiya o'zimizni farmatsevtika korxonasiga jalb qilinadi. Ko'rdingizmi, hozir bitta gapni ishlatdingiz, juda ham tomoshabinlarga ma'qul bo'ladi, hamyonbop. Endi ba'zi bir vatandoshlarimiz
bitta dorini bir joyda ishlab chiqarilgan dorini turli dorixonalarda bugungi mavzuga aloqasi yo'q. Ba'zi joylarda 5, 6, 7 barobar qimmatga pullayotganligi haqida o'tgan ko'rsatuvlarimizdan birida ekspertlar aytib o'tdi. Bizga bu birinchi navbatda selektor degan prezidentimiz urg'u berdilar. Xalqqa qaraylar. Xalqni ta'minlaylar. O'zi dori juda katta biznes bo'lib ketdi. Aslida-da Endi u haligi vrachlaringizga ham e'tiroz bo'ladi. Ba'zi hollarda bitta dorining o'rniga 75 xil dori yozib bergandan keyin odamlarda ma'lum ma'noda bu odamlar qiynab qo'yibdi. Mana shunaqa holatlar ham yo'q emas. Xalqimizda shuncha bordi bu masalada. Endi xorijdan olib kelingan bo'lsa, xorijdan keltirilgan bo'lsa, ha, sifati zo'r deb o'ylaydim. Lekin o'zimizda ishlab chiqariladigan dori vositalarining ham sifati haqida vazirlik, agentlik mana shu masalalarda munosabati bo'lish kerak-da, endi boshqacharoq ishlash kerakmi? Prezidentimiz qarorlari bor bu masalada ham raqamlashtirish yoki aholini sifatli dori vositalari bilan ta'minlash bo'yicha mana 411 sonli qaror bor. Qarorda ko'rsatilgan 2023 yil 1 maydan xarid chekini oladi dori vositasini sotib olgan fuqaro. Xarid cheki orqali ro'yxatdan o'tganligi, narxi, sifati bo'yicha umumiy ma'lumotga ega bo'lishi bo'yicha aniq topshiriq berilgan. Mana shu masalalarda ham alohida ishlanishi bu raqamlashtirish bilan bog'liq, dori vositalarining narx-navosi va dori vositalarining sifati bilan bevosita bog'liq bu masala. Ana endi dori vositalardan oqilona foydalanishga ham bag'ishlab bitta alohida ko'rsatuv qilamiz. Bisoprolol degan dori bor. O'zimizni so'rasangiz 5000 mi 6000 yoki trombaz o'zimizda ishlab chiqardi. 4000, 5000, 6000 shu atrofda-da. Lekin ayni shuni muqobili xorijda ishlab chiqarilgan kamida 40000. Lekin odamlar ularni tarkibi bir xil deb tushuntirsangiz ham yo baribir siz aytganday o'zimizni dorilar ham u qanaqa sinovlardan o'tgan uni aniq bilishimiz kerak. O'zi tayyor mahsulot. Mana hozir savol chiqyapti-da, muhokamali, ziddiyatli masala chiqyapti. U chet eldan olib kelinadigan dori vositasi bilan O'zbekistonda ishlab chiqariladigan dori vositasini masalan uni tarkibi bir xilmi? Masalan, azitromitsin masalan, yoki bo'lmasa boshqa shunga o'xshagan dorilar ko'p-ku. U tarkibi bir xil bo'ladi, unisini ham taklif qiladi, bunisini ham taklif qiladi. Farq narxida bo'ladi, u ishlab chiqaruvchisida bo'ladi. O'zbekistonniki bittasi, bittasi xorijniki bo'ladi. Shu bo'yicha ham bir tushuntirish beriladigan bo'lsa, chunki sohaning mutaxassislarida bu sohaning mutaxassisining gapiga ko'proq bizani aholimiz ishonadi. Lekin dori vositasi endi deyarli reklama qilinmayapti-ku. Endi baribir bu to'g'risida ma'lumot reklama ma'no nuqtai nazardan emas. Lekin dori vositalarini xorijda ishlab chiqarilgan bilan O'zbekistondagini sifati nuqtai nazardan shuni solishtirib shuni bir tahlil qilib beringlar. Tahlil to'g'ri, juda ham aktual bir mavzuga to'xtalyapsizlar-da. Mana hozir aytib o'tdikki, xomashyoni dunyoni xomashyo bilan, ya'ni dori vositalarining substansiyasi bilan Xitoy, Hindiston davlati ta'minlayapti. O'zbekistonda aynan dori ishlab chiqaradigan 80 ga yaqin korxonamiz bor, to'g'rimi? O'sha xorijiy korxonalar xomashyoni qayerdan olsa, bizning korxonalarimiz ham o'sha yerdan olyapti. Qanaqa texnologiyada ishlab chiqarsa, xuddi shu texnologiyani O'zbekistonga olib kirgan va ishlab chiqaryapti. O'sha xorijda ham GMP standarti joriy qilingan bo'lsa, bizda ham GMP standarti joriy qilingan. Masala berdi. Mana shu ko'rsatuvga kelishdan oldin oddiy parastamol dori vositasini tahlil qilib keldim. Parastamol dori vositasini O'zbekistonda 10 ga yaqin korxona ishlab chiqarar ekan. Lekin 90% sotilayotgan parastamolni 90% xorijni xorijiy dorilarning ulushiga to'g'ri kelyapti. 2 million dollardan ortiq parastamol O'zbekistonda ishlatilar ekan. Endi xalqimiz ga bitta shu narsani aytmoqchimizki, O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mana shu siz aytgan o'sha bisoprolol, parastamol yoki o'sha qon suyultiruvchi dori vositalari ham sifat talablariga javob beradi. Faqatgina xalqimiz bunga ishonch bildirishi kerak. Ya'ni nafaqat xalqimiz, o'sha dorixonada ishlayotgan bizni sotuvchilarimiz, sohamizda faoliyat ko'rsatayotgan shifokorlarimiz shu O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan dorilarga ishonch bildirib, uni tajribada o'sha bemorlarimizda bemalol ishlatish huquqiga ega. Mana chet elda Turkiyani va Eron misolida aytaman, o'zini 90% dori bilan ta'minlaydigan davlatlar hisoblanadi. Eron bu natijaga qanday erishdi degan savolga ular ko'proq o'sha sanksiyani hisobiga majbur bo'lgan o'ziga ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan va bu natijaga erishgan. Turkiyani bir tahlil qiladigan bo'lsak,
Turkiya O'zbek o'zini mahalliy farmatsevtikasini rivojlantirish uchun mahalliy ishlab chiqaruvchilarga talabni kuchaytirgan. Nafaqat Turkiya bozorida o'zingni dori vositalaringni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yasan, balki birgalikda Yevropa davlatlariga ro'yxatda o'tkazasan o'zingni mahsulotlaringni va u bozorga ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yasan degan talablarni boshidan o'sha 70-60 yillardan boshlab qo'yib kelgan va hozirgi kunda Turkiya farmatsevtika sohasida mustaqil bo'lib turibdi. Ya'ni o'zini 90% gacha dori bilan ta'minlab turibdi. Biz ham mahalliy korxonalarimizni nafaqat ichki bozorda, balki tashqi bozorda, atrofimizdagi davlatlarda dori vositalarini ro'yxatdan o'tkazishga, ularda ishlatilishini yo'lga qo'yishga qo'llab-quvvatlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, shuni bitta savolim ruxsat bersangiz, shu mana hozirda davlat xaridlari dediniz ha? Davlat xaridlaridan. Davlat xaridlarida birinchi navbatda mana o'zimizda farmatsevtika sohasini uchun ustuvorlik beriladimi? Bularni qo'llab-quvvatlaysizlarmi? Albatta, boya aytib o'tdim. Yana bir bor eslating, chunki hozir shunaqa savol keldi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilarga prezidentimizning 34/89 qaroriga asosan 20% preferensiya. Bu degani xorijiy bilan mahalliy taklif berganda mahalliy dori 20%gacha uni narxi yuqoriroq bo'lgan taqdirda ham unda tenderda yutish imkoniyati bor. Bu birinchi. Ikkinchi talablarimiz mahalliy korxonalarga faqat GMP sertifikatini va O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilganligi haqidagi guvohnomasini talab qilamiz xolos. Xorijiylarga biz Amerika va Yevropa sertifikatini talab qilamiz. Bu degani O'rta Osiyoda ishlab chiqaruvchilar Hindiston, Xitoy kabi Rossiya ishlab chiqaruvchilarda FDA, EMA, ya'ni Yevrosoyuz va Amerika sertifikati bo'lmasa, bizni tenderlarimizga qatnashish imkoniyati yo'q ularda. Talablarimizni yuqori qo'yganmiz. Marhamat. Savoldan kelib chiqib turib, yana masalada mana hozir parasetamolni misol keltirdilar. Bu xorijigini sotib olinyapti deyapsiz. Endi bizani hozir aynan o'sha dori vositalarini ishlab chiqaradigan korxonalarimiz necha foiz quvvatda ishlayapti? Ya'ni o'zi ishlab chiqargan mahsulotini turidagi dori vositasi xorijdan import qilinyapti. Dorixonalarda turibdi u. Endi kam bizani baribir xorijiy nima dori sotilgani ko'proq sotilgani hisobiga, endi uning imijidir, brendidir yuqori bo'lganligi hisobiga baribir ko'proq uni sotilishi tabiiy. Bu bevosita O'zbekistondagi ishlab chiqarish hajmiga ta'sir qiladi. Shu korxonalarimiz hozir ishlab chiqarish hajmlari qanaqa holatda, shu masala bo'yicha ham tahlillar bormi? Shuni agar ma'lumotlarini bersanglar yaxshi bo'lardi. Korxonalarimiz o'sha xorijiy o'zimizning mahalliy korxonalarimizni ishlab chiqarish quvvatlaridan foydalanilyaptimi, foydalanilmayaptimi? Tomondan ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarish 30%dan 60%gacha quvvatda ishlanyapti. Chunki import yuqori va hali aytgandek import bo'lgani uchun sifati yaxshi degan nazar qaralmoqda. Biza bir misol keltirmoqchi edim. Biza ko'pincha chet ellarga chiqqan, chet davlatlarga chiqilgan paytida investitsiyani jalb qilish yoki eksportni oshirish uchun hamkor qidirish masalasi chiqqanimizda o'sha mahalliy aholi bilan ham bir suhbatda bo'lamizda, deb so'raymiz. Siz o'zingizni mamlakatingizda ishlab chiqarilgan doriga ishonasizmi? Importga ham, ular albatta import deb javob berar ekan. Ko'p mamlakatda import deb javob berib turibdi. Faqatgina bitta Yaponiya mamlakati o'zini ana vatanparvarlik tuyg'u kuchli rivojlangan ekan, ular yoshligidan shu mahalliy mahsulotni sotib olish kerak degan tuyg'u bilan o'stirar ekan farzandlarini. Ular farzandlarini faqatgina o'zini brendi va o'zini mamlakatidagi mahsulot olganligi uchun ularda import deyarli farmatsevtika mahsulotlar hisoblanmaydi. Kam, juda ham kam desam bo'ladi. Demak 30%dan hozir mana masalani ko'ryapsizmi? Hozir ishlab chiqarish 100% quvvatga ega bo'lgan, ishlab chiqarishga imkoniyatiga ega bo'lgan korxonalarning quvvatidan 30%dan 60%gacha foydalanilyapti. 70%dan 40%gacha ishlab chiqarish quvvatlari foydalanilmay turibdi. Nimani hisobiga? O'sha dori vositalarini boyagi solishtirishda, tahlil qilishda qanaqadir bir yondashuv o'zgartirish kerak yoki bunaqangi targ'ibot ishlarini tushuntirishimiz kerakmi? Agar shifokorlar bizga o'zimizda chiqqan dorini ham arzon-ku yozib bersa, birorta odam qarshi bo'lmaydi shifokor bo'yniga, lekin an'anaga ko'ra hali o'zingiz ham bilasiz buni, ba'zi hollarda bitta dorini o'rniga 10 ta dori, aynan o'sha qimmat dorilar ham tavsiya qilinadi. Unda bizani farmatsevtikani rivojlanishi juda qiyin bo'ladi. Bu yaxlit siyosat olib borishimiz kerak, to'g'rimi?
Bizning shifokor dori vositalari ikkiga bo'linadi. Retseptli dori vositalari bu shifokor tavsiyasi bilan ichiladigan dori vositalari va retseptsiz dori vositalari. Retseptsiz dori vositalarini xalqimiz shifokorning tavsiyasi bo'lmasa ham dorixonalardan sotib olish imkoniyati bor. Endi retseptli dori vositalariga keladigan bo'lsak, shifokorlar dorining ikkita nomi bor. Bu xalqaro patentlanmagan nomi birinchisi, ikkinchisi savdo nomi. Xalqaro shifokor faqatgina retseptda xalqaro patentlanmagan nomini yozib retseptga yozib beradi va o'sha dorixonaga yo'naltiradi. Demak, dorixonachida bu yerda gap ketyapti. Ya'ni dorixonachi o'sha tarkibi azitromitsin bo'lgan dori vositasini 5 ta xorijiy ishlab chiqarilgani bor dorixonasida, 5 ta mahalliy ishlab chiqarilgani bor. Qaysi birini bemorga tavsiya qilish o'sha bizning 17 mingga yaqin dorixonamizda faoliyat ko'rsatgan sotuvchilarga ham kattaga demak ko'proq mas'uliyat yuklanadi o'sha mahallilarni qo'llab-quvvatlashda. Endi shuncha qilsam bo'ladi. Marhamat. Juda qiziq muhokama bo'lyapti. Men bu sohada 18 yildan beri 18 yildan undan ko'ra juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bu imkoniyatlarni ko'rganimizdan keyin haqiqatan odamlar vijdoni ham qiynaladi. Haqiqatan biz chet davlatda investitsiya pul jo'natyapmiz degandan keyin biz ham biznes partnyorlar bilan gaplashib, hozirgi kunda Toshkent Pharma Parkda 2 gektar yer olib 10 million dollarlik investitsiya loyihasini qildik. Xudo xolasa yanvardan o'sha qurilishlar boshlanyapti. Sifat temasi ko'tarilyapti mavzusi. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Masalan, O'zbekistonda har bitta viloyatda osh pishiriladi. Tarkib bir xil, lekin ta'm har xil chiqadi. Bu nimaga bog'liq? Bu har bitta farm ishlab chiqaruvchi zavodda ilmiy tadqiqot bo'lim bormi yo'qmi? Masalan, ilmiy tadqiqot bo'lmasa, xuddi oshda guruch, go'sht yo'q, sabzi keltirib berdingizda, tayyorladi, sizga berdi. Uni ta'mi qanday bo'ladi? Ilmiy tadqiqot bo'lsa, professionallar bo'lsa-da, universitetni har bitta elementini qachon qo'shish kerak? Qo'shimcha qanaqa qo'shimcha mahsulotlar bo'lish kerak. Bu narsani isbotlab beradigan bo'lim bu ilmiy tadqiqot bo'limi. O'zbekiston hozir chet davlat deyapmiz sifat masalasi bo'yicha. O'zbekistonda vaqtda GMP boshda talab yo'q edi. Hozirgi kunda ana talab bo'ldi. Uje bu juda katta o'zgarish bo'ladi. Sifatga e'tibor katta bo'ladi. Yana O'zbekiston mahsulotlarini yaxshi, siz aytganda abyom nima uchun 30% 60% chunki talab yo'q. Talabni kuchaytirish uchun bu kompleks mirapriyatiya. Bu bitta zavodda ishlab chiqarish bilan ish bitmaydi. Bu yerda marketing rivojlantirish kerak. Yevropa kompaniyalari nimaga zo'r savdo qilyapti? Abyom katta, marketing kuchli. Vrachga borib, reklamalar qilib, prezentatsiyalar qilib, hamma qilgandan keyin ularda miyasida bu narsa to'g'risida ishonch paydo bo'ladi. Bu narsani bizda o'zbek ishlab chiqaruvchilari ham xuddi shu taktikani olib borish kerak. Birinchi o'rinda ilmiy tadqiqot bo'lim tashkil qilish kerak. Akademik professorlar bu tashkil qilish juda qimmatroq. Mana hozir O'zbekistonda markirovka boshlandi. Pilotni qatnashgan ishlab chiqaruvchilarga O'zbekiston tomonidan katta imkoniyatlar berilib, finansiy tomondan ilmiy tadqiqot bo'limlari rivojlanishi juda katta. Bitta maydagina bir texnologiyasi 100 ming 200 ming dollar turadi. Juda qimmat bo'lgani uchun ko'pchilik bundan qochadi. Shunda O'zbekiston tomonidan ham shu narsaga ozgina urg'u berib, O'zbekiston hukumat tomonidan ham ancha finansiy yordam bersa agar, bu narsani rivojlantirsak xalqimiz ishonadi. Xalqimiz patriot xalq. Yozadi, lekin sifat zo'r bo'lishi kerak. Siz ham sifatni narsaga yozasiz, tabletkani ham sifat, birinchi o'rinda sifatiga e'tibor beramizda. Shuning uchun yaxshi sifat, yomon sifat to'g'ri texnologiya bir xil bo'lishi mumkin, ana bu substansiya bir xil bo'lishi mumkin, lekin uni zavod qaysi texnologiya ishlab chiqarib sotish bu boshqa narsa. Shuning uchun bu narsaga e'tibor berish kerak. Sizga savolim, siz tadbirkorsiz, ha? Biz tadbirkor. Biror marta borib shu siz va sizga o'xshagan tadbirkorlarni faoliyati o'rganilib, muammolari tahlil qilinganmi yoki har kim o'zicha harakat qilyaptimi degan bu to'g'ridan to'g'ri savol. Maqsad bitta, o'sha 70% ga yetkazish shart endi. U belgilangan, milliard milliard dollar o'zimizda qoladi, tasavvur qiling. Marhamat. Yaqinda mana bizda o'sha farmagensvani boshliqlari o'zgardi, Abdulaziz degan inson. Kongress bo'lganda bitta gapda u kishi ham shu narsani aytdi. Men shuni bir narsani tushunib yetdimki dedi. Har bitta institut o'zicha, agentstvo o'zicha, farm komitet o'zicha ishlab chiqaruvchi o'zicha ishlagan. Miya bo'lmagan. To'g'ri. Bu ekosistema bitta bir
kırış olsa da işleş gerek. Bu düşünüyorsan urgu verip ayıttı ki, biz dedi, bana şu sistemini hammasını buraya boğulaşmamız gerek. İnsut boru yapmandıydı, hamma studentler aptekir boylamandı bir oku yaptı. Brontan hayırlı ki, ayıttı ki işlem çıkarışka boraman, yok ilmi tatı kodka boraman. Bana çünkü biznes kaynalıp gitti de. Biznes kaynalıp gitti. Şu için bu sistemini bitti ekosistemi kılıp, sviyaz kılıp, yolunu kılıp, eğer bir geçilesek, bir geçilesek, cüde katta yüz geçilip oluşma oldu. Demek hala uşa videosu elektrideyem aitildi ki, sıla bilen hala kat'i bir tizim yaratılış gereken de. Ve bulanı her damarlama hürmetli, kollap kuvvetlemeseyiz. İşlep çıkarsa, doğrusu arzon bulsa, o çeteldeki bilen rakabat kımasa, şifakarlarımız ya çetelde doğrularını yazıp verse, bulanı kollap kuvvetler, şunu mürekkebliler. Partiyamızı elektoratıyam tadbırkarlar, biz kollap kuvvetleyemiz. Lekin yaratıp birilgen imtiyazdan, şaraitten, urunlu faydalanış, başkaca talkın kımasından, tayyor, yarım tayyor mahsulatına op gelip, kadoklap, siz aytken mesela 10 bar var, 20 bar var, kımmat nakta satışan bu hakikaten cemaatçilik nazaratını aşırışımız gerek bu jarayonda. Sıfatlı doğrular degen de bana bir mesela tohtalmakçıman hiç kim gösteremez. Ahalımız, adamlarımız doğruya suyanıp koygen. Doğru mahsulatları gen. Şimdi bu masalada yonda şu an alakta buluş gerek. Şimdi arzımız narsa koşup yok ki namını uzgartılıp kımmat nakta satış. Bu her bir yönelişte Uzbekistan katta bozorga aylana yaptı. Bu süreyemez. Bu sahada hem ana biznes kıldı, tadbirkarımız ayeti biri yaptılar, köpçilik kızıkı yaptı, doğruxona açışka, tadbirkarlık kılışka. Lekin asli maksat, ahalının sağlığını tikleş, kollap kuvvetleş buluş gerek. Bu davlat siyaseti derecesi kurtarıldı. Bu bizim dasturumuzda hem var, partiyamız dasturu da. Bana şu masalada tadbirkarlarımız alohida itibar verirse, maksatga muvaffak bo'lardi. Şimdi yana bitta savol tug'ildi da sizga. Chet ellarda mana bo'lgansizlar, ha? Doğru diğerli kam korunadı, cüde kam. Lekin bitti doğru olmakçı bu sayız, malakalı mutakassız konsultasyon bir adı. İrinmastan. Doğru mu yok yapma doğru mu? Abzı da şimdi köpünce bir talabala satadı mı? Umman tıbbiyattan, uzu tıb, hakiki şifakarla kam ki, uyarıda hakiki şifakar oturarken de, bana bu yan bir muammanı geçimi buladı da. Albatta. Ahırı da. Merhamet. Vazirlikni ro'yxatida mana shakllantirilgan dori vositalari retseptsiz beriladigani 800 dan ortiq ekan. Bizning qo'shni davlatlarimizda bu soni anchagina kam. 400 ta, 300 ta. Mana shundan ham ko'rinib turibdiki, mana turli xil dori vositalarini kirib kelishi va o'zimizdagi munosabatni yetarli emasligi. Marhamat. Retseptsiz dori vositalarimizning ro'yxati haqiqatan o'sha 800 ga yaqin bo'ladi, lekin bu gapga qo'shilmayman chunki jahon sog'liqni saqlash tashkilotida retseptsiz dori vositalarining ro'yxati bilan bizda ular bilan integratsiya qilingan. Agar boshqa davlatlarda retseptsiz sotiladigan dori vosita retseptli sotiladigan dori vositalari hech qachon O'zbekistonda u retseptsiz bo'lib qolgan yo'q. Ya'ni biz ular bilan o'sha dunyo tajribasini o'rgangan holda ishlab chiqaruvchilarni o'sha dori vositasining yo'riqnomasini oxirida o'sha retseptsiz yoki retseptli degan ma'lumoti kirgizilgan. O'sha 800 ga yaqin o'sha nojiyo ta'sirlari kam, simptomlarni bartaraf etuvchi dori vositalarga o'sha retseptsiz qilinadi. Bu yerda bitta narsa bor. Farmakologiyada bioekvivalentlik degan narsa bor. Bioekvivalentlik bu o'sha xorijiy dorini, dunyoga tanilgan xorijiy dori bilan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan dori vositasini bizning Sog'liqni saqlash vazirligining markazlarida, katta-katta klinikalarida bioekvivalentligini tekshirib ko'rish imkoniyati bor. Masalan, bir yil davomida ikkala dori vositasi ham tibbiyotda ruxsat etilgan dori vositasi. Bittasi xorijiy, bittasi O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Mana shuni bir yil davomida o'sha klinika bemorlarga ishlatish jarayonida keyin klinik natijalarini, xulosalarini beradi. Agar o'sha xorijda ishlab chiqarilgan bilan mahalliy ishlab chiqarilgan dori vositalarining samaradorligi, xavfsizligi teng deb xulosa beradigan bo'lsa, bu xalqimizda ishonchiga kirishga yanada kuch beradi. Vaziyatdan foydalanib yana bitta savol, muhim savolni bermoqchi edim. Endi farm zonalar, baribir ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash, himoya qilish nuqtai nazaridan ko'p savol ham beramiz. Ko'p bu masala bizni o'zimizni to'g'ridan-to'g'ri asosiy dasturimizdagi vazifalarga ham kiradi. Farmatsevtika zonalari mana yuqorida aytildi. Demak
o'sha Koson soyida, keyin zomonda Sirdaryo farm, Bo'stonliq farm, Parkent farm. Bu farmatsevtika zonalari, 5 ta farmatsevtika zonasi bor. Mana yuqorida klasterlar ham tashkil qilinayotganligi bo'yicha ma'lumotlar berildi. Endi hozir kunda O'zbekistonda faoliyat ko'rsatayotgan maxsus iqtisodiy zonalar va kichik sanoat zonalari soni bu 700 dan ortig'i tashkil qiladi-da. Lekin ichida 5 tagina bu farm zonalar. Farmatsevtika sohasiga qo'yilayotgan talab 70% qoplash kerak. Va bu yo'nalishda ishlab chiqarishga joriy qilinadigan dori vositalari ham yetarli darajada ko'p. Xomashyomiz ham yetarli. Faqat endi tadbirkor uchun, investor uchun ishlash uchun sharoit kerak. Bu borada nima sababdan kun tartibiga bu yana farmatsevtika zonalarini ko'paytirish masalasi qo'yilmayapti. Shu masalani ham bir ochib beringlar. Agar yo'q qilinayotgan bo'lsa, qilinayotganini aytinglar. Chunki o'tgan safarda ko'rsatuvdi, charm poyabzalga shu savolni berdim. O'sha charm sanoat yo'nalishi bo'yicha o'sha idoramizga shu savolni berdim. Ular aytdi, 16 ta hududda bu yo'nalishda ishlar qilinayotganligini. Nike degan mashhur brendni ham olib kelib ulgurishdi. Olib kelib ulgurishibdi. Mana u masala bo'yicha ma'lumotlanib berildi. Lekin hozir farmatsevtika sohasidagi bu investitsiyaviy jozibadorlik rivojlantirish nuqtai nazaridan, yaxshilash nuqtai nazaridan amalga oshirilayotgan islohotlarni natijasiga qaraydigan bo'lsak, 5 tagini bu farm zonani tashkil qilishimiz bu qanaqadir ma'noda kam, balki uning ichidagi korxonalar ko'pdir, balki uning ichida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar juda hajm jihatdan yuqoridir. Lekin baribir bu yo'nalishda korxonani ko'paytirib, raqobatni rivojlantirishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan shunga javob beringlar. Ruxsatingiz bilan. To'g'ri, bugungi kunda 5 ta farmatsevtika erkin iqtisod zonasi bor. Lekin shu bilan birga prezidentimizning qarorlari bilan Toshkent viloyati Zangiota tumanida Toshkent Farmopark innovatsion ilmiy farmatsevtika klasteri tashkil qilindi. Bu klaster ichida bu O'rta Osiyoda yagona, oldin bunaqasi bo'lmagan. Bu ichida nafaqat ilmiy tadqiqot markazlari va xalqaro farmatsevtika universiteti tashkil qilinyapti. Klinikalar tashkil qilinyapti, vivariylar tashkil qilinyapti va shu bilan birga mana shu klasterni sanoat qismida, sanoat zonasi qismida aynan shu xorijni mashhur farmatsevtika brenddan jalb qilish bo'yicha investitsion loyihalar joylashtirilyapti. Boya oldinroq ta'kidlab o'tilganidek, qon preparatlarini qayta ishlash bo'yicha Xitoyning Hayema kompaniyasini 96,5 million dollarlik investitsiyani jalb qilgan holda o'zimizni va nafaqat o'zimiz, balki qo'shni davlatlarni ham qon plazmalarini qayta ishlagan holda boyagi albumin, immunoglobulin va boshqa qon preparatlarini ta'minlash dolzarb masalasini hal qilish bo'yicha investitsion loyihasi amalga oshirilyapti. Nafaqat u Hayema tech, balkim Turkiyani mana World Medicine aptekalarga kirsangiz ham, dorixonalarga kirsangiz ham ko'p guvoh bo'lishingiz mumkin. World Medicine kompaniyasi bor va Birlashgan Arab Amirliklarini, Chexiyani va Hindistonni yetakchi farmatsevtik kompaniyani jalb qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bu именно o'sha aynan yuqori texnologiyali va o'zimizni bozorimizda hozirda import yuqori bo'lgan dori vositalarini O'zbekistonda mahalliylashtirish bo'yicha. Endi zonalar bo'yicha qaytadigan bo'lsak, zonalarni biz song emas, endi sifat ishlagan joyimizga keldi-da. Zonalarni hadib ochib-ochib tashlash emas, borlarini yangi zona tashkil qilish uchun oldin bo'sh yerni topish kerak. Keyin u yerga infrastrukturani tortib kelish kerak. Muhandislik to'liq ta'minlangandan keyin va u aholi yashash punktlariga yaqinroq bo'lishi kerak. Chunki ertaga u yerda xodim ishlash kerak-ku, bu kelib ketish kerak, mutaxassislar ishlash kerak. Logistika markaz, logistikaga qulay bo'lishi kerak. Yangilan tashkil qilish mayli, u bo'yicha viloyat hokimligi bilan ishlar olib borilmoqda. Shu bilan birga borlarini to'liq quvvatlaridan ularning salohiyatlaridan to'liq foydalanishga ham harakat qilinyapti. Ya'ni mana kuchli o'zini yaxshi ko'rsatgan Parkent farm erkiksoz zonasida, Andijon farm, Kosonsoy farm zonalarida u yerda muhandislik infrastrukturasi va zavodlar ishga tushib boshlagan. Yaxshi rivojlangan, qulay sharoit yaratilgan. O'shalarga yana qo'shimcha yer maydonlarini beraylikda, yana qo'shimcha korxonalarni jalb qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bu bo'yicha investitsion loyiha takliflari ham уже shakllantirilyapti xorijiy investorlar bilan birgalikda. Xo'p, yana bitta savol. Mana shu hozir savolda va ismini chiqib ketdi.
o'sha mahalliylashtirishi rejalashtirilgan dorilarni qisqa, o'rta yoki uzoq vaqtga mo'ljallangan bir rejasi bormi? Yo tadbirkor o'zi tavakkal qilib bitta dorini ishlab chiqaradimi? Sizlarda bir shunaqa reja bo'lsa-da tadbirkorlarga tavsiya qilsalaring, mana shu dorini ishlab chiqing. Biz olamiz. Bir reja bo'lish kerak-da. Men bitta narsa bor. Bularga hozirlarga menimcha hech kim reja bermaydi. Biz import tahlildan foydalangan holda. O'zlaringda endi. Tadbirkorlarga taklif qilamiz. Ko'rdingiz qanchalik bu yerda ma'lum ma'noda nima deydi? Muvofiqlik ham kerak bo'layapti-da. Tadbirkorlar bizga murojaat qilgan paytlarda biz to'g'ri savol berdingizda bu uzoq muddatli, qisqa muddatli, o'rta muddatli bu rejalamani agar ish qilinmaydigan bo'lsa, mana yuqorida tadbirkorimiz to'g'ri aytdilar. Hozir bu kompleks yondashmaydigan bo'lsa, har bitta narsani chuqur o'rganilmaydigan bo'lsa, bunga tizimli yondashilmaydigan bo'lsa, ertaga natijaga erishishimiz qiyinda. Mana masalan, ko'p xorijiy davlatlarga boramizda, o'tdagi o'sha muayyan tarmoqlarni rivojlanish tarixini o'rgangan vaqtimizda, ular boshlanishdagi strategiyada ularda shunaqangi qoida borki, rejalashtirmasdan turib boshlamayman. Va rejamda men 10 yildan keyin nimaga erishaman, 30 yildan keyin nimaga erishaman, 100 yildan keyin nimaga erishaman degan aniq ko'rsatkichlari bor. Bizda ham shu ko'rsatkichlar belgilanyapti, lekin endi buni soha kesimiga, tarmoq kesimiga, mana har bitta yo'nalishlar bo'yicha, masalan, qishloq xo'jalik yo'nalishini rivojlantirish bo'yicha 2030 yilgacha konsepsiya ishlab chiqilgan. Endi farmatsevtika sohasi bo'yicha ham shunaqangi strategiya ishlab chiqilish kerak. Bu qisqa muddatli taktik yondashuvi, o'rta muddatli va uzoq muddatli bu strategik rejalashtirishga asoslangan bo'lish kerak-da. Shu yo'nalish bo'yicha hozirgi savol juda ham muhim. Shunaqangi konsepsiya qilinyaptimi? Bu qanaqa tartibda bu yoki o'sha har yillik importni tahlil qilish natijasida keyingi yil rejasi qilinadimi? Shu bo'yicha batafsilroq tushuntirib beringlar. Qarizda boya bir yaxshi mavzu ko'tarildi, dorivor o'simliklar haqida. O'zbekistonda 700 dan ortiq dorivor o'simliklar mavjud. Lekin dori vosita o'simliklardan tayyorlangan dori vositasi sifatida 50 ga yaqini ro'yxatdan o'tkazilgan. Ya'ni bu 50 ga yaqinini o'sha qaysidir kasalliklarga samarasi, sifati tekshirilgan va O'zbekistondan ro'yxatdan o'tkazilgan. Biz o'sha 50 ta dori vositasini o'simliklardan tayyorlangan asosiy dori vositalariga ro'yxatiga kirgizib, klinik protokollarga tatbiq qildik. Ya'ni o'sha klinik standartlarga, davolash standartlariga tatbiq qildik. Men ommaviy axborot vositasidan turib, tadbirkorlarga, investorlarga va ishlab chiqaruvchilarga shu murojaatim bor. 700 ga yaqin dorivor o'simliklarimizni O'zbekistonda dori sifatida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, ularni bizani klinikalarimizda klinik tadqiqotlarini o'tkazib, samarasini ko'rsatib berib, bizga shifokorlarimizga ham haqiqatda mana shu kasallikka, mana shu dori vositadan, dorivor o'simlikdan tayyorlangan mahsulot yordam beradi degan sertifikatiga mavjud bo'lsa, biz uni klinikaga tatbiq qilamiz. Dunyo tabiiy mahsulotlardan bilan davolashni yo'lga qo'yapti. Rivojlangan davlatlar. Bizda ham mana shu narsa boshlangan. Buni o'sha tabiblarimiz qilishyapti, lekin buni biz standartlashtirishimiz kerak. O'sha o'simliklarni bor mavjud o'simliklarimizdan samarali foydalanishni yo'lga qo'ysak, tadbirkorlarimiz buni marhamat ishlab chiqarsin, ro'yxatdan o'tkazsin, biz uni klinikalarimizda sinab beramiz. Yana bitta masalamiz bor. Sizga bu endi baribir ko'pchilikdan tug'ilayotgan savol. Endi men ko'p savol berayotganligim sababi bu endi bizani elektoratimizdan, bizni saylovchilarimizdan ko'p tushayotgan savolda. Endi dori sohasida ham kontrabanda masalasi bor. Bunda ham o'sha noqonuniy kirib kelish bilan bog'liq bo'lgan masala bor. Yashirin iqtisodiyot masalasi bor. Shu yo'nalish bo'yicha ham endi boshqona qo'mitasi vakillarini agar ma'lumotlari bo'lsa bersalar, bu ham moddalarni savdosi degan bir marhamat. Juda ham dahshatli bir illat bor. Albatta, juda ham bugungi kundagi og'riqli bir mana shu sohani og'riqli bir jarayonlardan biri deb aytsak ham bo'ladi. Biz aynan mana shu farmatsevtika vositalari, dori va dori vositalarini mamlakatimizga kirib kelish, ayniqsa psixotrop moddalarini kirib kelishini bojxona organlari tomonidan qattiq bir nazorat ostiga olgan holda bir mexanizm ishlab chiqqanmiz. Bu chegara bojxona postlarida bo'ladimi yoki pochta jo'natmalari bo'ladimi yoki tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlari bo'ladimi? Barchasida buni qattiq nazoratga o'rnatilgan. Lekin shunga qaramasdan bojxona qoidabuzarliklar soni ham buni ko'rsatib turibdi. Mamlakatimizda bu sohada nimalar borligini ko'rsatadi. Mana birgina 2023 o'tgan davr mobaynida 1296 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan umuman
qo'shtirnoq chet tadbirkor subyektlar desak bo'ladi. 80 milliardga yaqin, 80.2 milliardga yaqin dori vositalari olib qo'yilgan, ya'ni noqonuniy dori vositalari. Shundan biz 295 ta holatda qiymati 54 milliardlik dori vositalari bo'yicha jinoyat ishlari amalga oshib, bugungi kunda olib borilmoqda. Bundan tashqari 899 ta holatda ma'muriy ishlar olib borgan, lekin bu aytaylik biz nazorat qilgan holatda 95% yoki 99% qildik degan holatda ham aytaylik 1% bizni bugungi kunda dori vositalarini dorixonalarimizda sotilishini o'zi ham bir juda ham bir og'riqli bir nima desam bo'ladi, ayanchli holat deb olsak bo'ladi. Sababi buni biz har birimiz o'zimizni tortib, farzandlarimiz, oilamiz, hammamiz mana shu jamiyatda istiqomat qilayotgan har bir inson iste'mol qiladi. Buni men o'ylaymanki, faqatgina bu ko'rsatkichlar bojxonada yoki boshqa bir vakolatli organda emas, har bitta bir ijtimoiy sergaklikni nima qilgan holda, uyg'otgan holda mana Oydin jahon orqasida barcha iste'molchilar hammamiz ko'rib turibmizki, buni har birimiz bo'ynimizga olishimiz kerak. Buni aptekadan sotib olishda yuqorida ham bir juda ham yaxshi fikrlar bo'ldiki, bizlarda stereotip bor, shunaqa qayerda mana import tovarlari bo'lsa, shuni olishga bo'lgan harakat. Buni biz chekini ham so'ramaymiz, qayerda kirib kelgan, noqonuniy kirib keldimi yoki qonuniy yo'llar bilan kirib keldimi, uni so'ramayapti. Faqatgina qayerda sal arzonroq, xuddi o'sha narsa, masalan, ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunda dori vositalarini aylanmasi juda ham bir nimaga chiqdi, nima desam bo'ladi, trendga chiqdi desak ham bo'ladi. Biz dorixonadan emas, internetdan qidirishni boshladik, dori qayerda arzon dori bor degan narsa. Uni biz qonuniy kirib keldimi, noqonuniy emas. Shu narsani agar biz shu narsalarni ham agar elektron bir qandaydir nazorat mexanizmini o'rnatsak, men o'ylaymanki, bu chegaradan kirib, biz talab bo'lmasa ekan, biz noqonuniy harakat bo'lmaydi. Demak, bizni mahalliy o'sha ijtimoiy anaqada talab bor. Talab yuqoriligi uchun ham bu shu 80 milliard bu juda ham katta summa haqida gap ketyapti. Bu summa aytmoqchimanki, shunday ham riskga qo'yib, o'zini hayotini tahlikaga qo'yib, shu narsani olib kelishga bo'lgan harakat, men o'ylaymanki, birinchi o'rinda o'sha o'zimiz nazorat, ijtimoiy nazoratni yo'lga qo'yadigan bo'lsak, jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yadigan bo'lsak, men o'ylayman, bu sohani har tomonlama nazoratga olgan bo'lardi. Marhamat. Endi bundayda mana shu xalqimizga murojaatim shundan iborat. Dori vositasi bu insonning salomatligi bilan bog'liq bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Bunga juda ham e'tibor bilan qaratish kerak. Xalqimizni o'zi dori vositasini sifatini va narxini bemalol nazorat qilish imkoniyatiga hozirgi kunda mavjud bu tizim. Bu markirovka tizimi. Markirovka tizimi o'sha data matrix kod bilan chiqyapti. O'zbekistonda kirib kelayotgan va ishlab chiqarilayotgan dorilar. Bu data matrix kodni asl belgisi orqali o'sha o'zini telefoni bilan asl belgisi orqali kirganda dori vositasi qachon O'zbekistonga kirgan, kim ishlab chiqargan, muddati qanaqa, uni yo'riqnomasi haqidagi ma'lumot oladi. Bu birinchisi. O'sha dorixonalardan savdo qilgan chekini talab qilib, uni o'sha soliq ilovasiga kirgizadigan bo'lsa, narx haqidagi ma'lumot ham keladi. Ya'ni o'sha savdo chekini o'sha mijoz, bemor shunday shtrix kodini o'tkazganda, agar dorixona siz o'sha 20% ustamadan ko'proq narx qo'ygan bo'lsa, avtomatik tarzda unga jarima dorixonaga birdan yuklatiladi. Bu elektron tizim joriy qilingan. Faqatgina bu e'tiborsizlik, o'sha cheklarni so'ramaslik va uni o'sha o'zini telefon orqali bemalol nazorat qilishi mumkin. Shuni so'rab qolardimki, bu men aytmoqchi bo'lgan narsa dorixonalar emas. Men ijtimoiy tarmoqlardan hozir bugungi kunda xarid qilyapti-da, bu yerda hech qanday chek tizimi yo'q-da. Masalan, biz hozir internetlar katta gruppalarni, Telegram kanallarini ko'radigan bo'lsak, har bir 5 ta bir e'londan keyin qaysidir bir dori vositasini reklamasi ketadi. Men shu holatlarda aytayapman. Biz dori vositalari O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilgan va uni sotishga ruxsat berilgan dori vositalari hozirgi kunda dorixonalar orqali sotiladi. Faqatgina biologik aktiv moddalar, o'sha BAT deymiz, to'g'rimi? Bu o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali savdosi bor. Buni ham tartibga olish bo'yicha amaliy ishlar olib borilyapti. Ya'ni o'sha mashhur san'atkorlarni reklama qilishiga chek qo'yildi bu narsani. Telereklamalarga ham hozir barcha ommaviy axborot vositalarida reklama qilinayotgan mahsulotlar deylik, o'sha retseptsiz dori vositalarini roliklari, matnlari Sog'liqni saqlash vazirligi bilan nima uchundir kelishilmaydi.
Nima uchun? Chunki bu matnlarga, reklamalarga biz xulosa berishimiz kerak. Ommaga ko'rsatsa bo'ladimi yoki yo'qmi degan savolga faqatgina Sog'liqni saqlash vazirligini bosh mutaxassislari javob bera oladi. Buni albatta yo'lga qo'yishimiz kerak. Lekin ko'chada sotilishi hozirgi kunda mavjud emas, faqatgina internet tarmoqlarida dori vositasi qaysi dorixonada mavjud, qanaqa narxlarda sotiladi degan ma'lumotlarni internetlardan hozir olish mumkin. O'sha arzon apteka saytlaridan olish mumkin. Demek hazır ko'tarilgan masala juda ham dolzarb masalada. Hakikaten mesela Facebook'ta, yoki Instagram'da, yoki başka ijtimoiy tarmoqlarda shunaqangi nimalar borki, o'sha dori vositalarini reklamalariga ko'zimiz tushadi-da. Muayyan bir kasallik turi bo'yicha hamma dardga davo deydi. Hamma yo'nalish bo'yicha falon dardga davo. Odamlarni ham doriga o'rgatib tashlaydi. O'sha masalalarni ham bir qanaqadir nazoratga olish tizimini ham hozirgi kunda juda ham muhim masalaga o'xshaydi. Haddan tashqari ko'payib, bolalab ketdi. Buni ham bir nazoratga o'tgan gal Adolat Sosial Demokratik Partiyasi taklif qildi. Marhamat. Mana hozir 1-2 bor tilga olindi. Farmatsevtik sanoatiga, sohasiga xorijiy brendlarni jalb qilish masalasi qay ahvoldaligi. Birinchidan ularni mahsulot sotish emas, ular bilan birgalikdagi ishlab chiqarish yo'liga qo'yish va hokazo. Shu haqdagi bizda ma'lumot aniq biron bir mana hozir Nike firmasini gapirdingiz. Charm sanoat uyushmasi jalb qilingan. Bu birinchi savolim. Ikkinchisi mana bugungi kunda o'zimiz ham eshityapmiz, ko'rib turamiz, haqiqatan O'zbekistonda farmatsevtik sanoati rivojlanib bormoqda. Lekin shunga qaramasdan bugungi kunda O'zbekistonda ishlab chiqqan dori vositalari, demak, o'zbek brendi asos dunyo bozorida qachon xaridorgir va ularni texnologik jihatdan yuqori jarayon va sifatga ega bo'lgan darajasini biz qachon ko'ramiz? Biron bir aniq bir reja va maqsadlar va ko'rsatishlar bormi unga qaratilgan? Yana kimda savol bo'lsa berib yuboringlar va g'animat marhamat yoshlardan. Assalomu alaykum. Bizning savolimiz shundayki, meni va ko'pchilik aholimizni qiziqtirgan savol. Endi import dori masalalari ko'rilyapti. Endi hozir yilimiz yakuniga juda ham oz qoldi va yilimiz boshida va o'rtalarida bizga chetdan iste'molga yaroqsiz juda ham ko'p dori-darmonlar kirib kelgan ma'lum. Va bu respublika hududiga kirib kelganda va aholi iste'molida qanchalik salbiy oqibatlarni keltirib chiqargani barchamizga ma'lum. Va buna qangi chetdan kirib keladigan bu dori-darmonlar, iste'molga yaroqsiz dori-darmonlarni kirib kelishiga qarshi qanaqangi chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda? Shu haqda xalqimizga aniq va tiniq qilib yetkazib berishingizni iltimos qilib qolaman. Marhamat. Menimcha birinchi bu bojxona, ikkinchi savoldan boshladik. Marhamat. Shunday. Men yuqorida aytib o'tdim, biz noqonuniy, ya'ni sifatsiz yoki noqonuniy olib kirilayotgan dori vositalarini nazorat qilish, ularni respublikamizga noqonuniy kirib kelishini qat'iy choralar bilan belgilab olganmiz, tizimli belgilab olganmiz va bugungi kunda yuqorida aytganim 82.9 milliardlik noqonuniy dori va sifatsiz dori vositalarini chegaradan kirib kelishda ushlangan holatlarni aytib o'tdim. Ya'ni 1296 holatda bu bo'yicha jazo choralari ko'rildi. Bundan keyin endi qonuniy tarafdan kirib kelgan import tovarlari va siz aytgandek sifatsiz bo'ladigan bo'lsa, biz har bitta dori vositasini mana farmatsevtika nimasi bo'yicha har bitta dori vosita ro'yxatdan o'tiladi, belgilangan tartibda sertifikatsiya olinadi, ya'ni bizga muvofiqlik sertifikatsiyalari taqdim qilinadi, ya'ni dori vositasi bo'yicha bizga haqiqatda olib kelingan partiyadagi dorilarning sifatli ekanligi isbotlangandan keyingina biz uni erkin muomalaga chiqishga ruxsat beramiz. Agar belgilangan tartibda o'sha mutasaddi sertifikatsiya beruvchi organlar tomonidan ko'rib chiqib, u xulosa qilinadi, agar o'shandan keyingina biz buni erkin muomalaga chiqarib beramiz. Noqonuniy sifatsiz bo'lgan taqdirdagina biz joyida yo'q qilish rejimlarimiz bor. Ya'ni agar sifatsiz holatlar mavjud bo'lgan, menda hozir aniq bu bo'yicha nima yo'q, lekin men ayta olamanki, sifatsiz kirib kelgan tovarlar bo'yicha biz albatta buni joyida to'xtatamiz yoki o'sha tovarni qaytarib o'sha xorijga o'ziga reeksport qilib olib chiqib ketadi yoki bizda o'zimizda yaroqsiz bo'lib deb hisoblangan taqdirda yo'q qilish bojxona rejimi bor, uni yo'qolishga biz rasmiylashtiramiz. Xo'p, birinchi savolga mashhur qanaqa brendlar olib kelinib, shu yerda yo'lga qo'yildi, o'shalar bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Qo'shma korxona har xil shaklda. Bugungi kunda
O'zbekistonda Turkiyaning Nobel Pharm korxonasi faoliyat yuritmoqda. U ham Turkiyada juda mashhur kompaniya. Shuningdek, Vengriyani Gedeon Richter kompaniyasini O'zbekistonga jalb qilish bo'yicha hozir muzokaralar olib borilmoqda. O'zbekistonda aynan o'sha shartnomani ishlab chiqarish yo'liga qo'yish orqali yoki transfer texnologiya orqali ular mahsulotlarni O'zbekistonga jalb qilish maqsadida. Shuningdek, boyagi Fransiyaning Sanofi kompaniyasi bor va boshqa Yevropa davlatlarini qo'shimcha yana boya ta'kidlab o'tganimda World Medicine bor. Keyin Bayer kompaniyasi bilan muzokara olib borilmoqda va boshqa kompaniyalar bilan ham hozirgi kunda mana davlat prezidentimizning tashabbuslari bilan xorijga bo'layotgan hukumat va prezident tashriflari jarayonlarida ham o'sha xorijiy farmatsiya kompaniyalari bilan juda izchil tarzda muzokara olib borib, bilan jalb qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bu narsa bo'yicha bizda axborot o'zimizni matbuot kotibimiz tomonidan agentlikni o'zini nimalari bor, saytlari bor, kanallarimiz tashkil qilingan, Facebookda ham, Telegramda ham, boshqa sohalarda ham doimiy tarzda ma'lumotlar berib borilmoqda. Qaysi kompaniyalar bilan muzokaralar bo'lib, kim qanday kompaniyani o'ziga javob qilish bo'yicha ham ishlar olib borilyapti. Shu o'rinda yana bitta aytib o'tardim, iltimos bo'lardi, qarz ikki qo'ldan bo'ladi. To'g'ri, biz aytyapmiz, noqonuniy yo'l bilan kirib kelgan dorilar yoki original bo'lmagan dori vositalari deyapmiz, lekin aholimiz tomonidan ham o'sha ishonchli bo'lmagan ishonchsiz manbalardan emas, aynan aptekalardan ishonchli manbalardan dorilarni sotib olishga ham e'tibor bersa to'g'ri bo'lar. Xo'p, endi katta rahmat, katta rahmat Baxtiyorjon. Endi biz hozir sal oldinroq tugatar ekanmiz. Avvalambor O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasiga katta rahmat. O'ta dolzarb vazirlik vakillariga ham tadbirkorlar biz o'ta jiddiy masalani muhokama qildik. Gap xalqimizning salomatligi haqida ketyapti. Endi hozir ishlayotgan farm korxonalar bu biz uchun yetarli emas. O'sha strategiyada belgilangan o'sha 70% ni albatta birgalikda ta'minlashimiz va eng muhimi mana farmatsevtika sohasini O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi, Sog'liqni saqlash vazirligi juda qattiq bize bularni qo'llashimiz kerak. Hammamiz birgalikda. Tokin o'sha 1 milyard dollar o'zimizni yonimizda qolsin va xalqimizni sifatli dori bilan ta'minlashga erishaylik. Bugungi muloqot uchun hammaga katta rahmat. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.